Salam, Javon Asatulayev, APG loyihasi. Boshla. Ko'pchilik streamer yoki blogerlar tasvir sifatli bo'lsa bo'ldi deb hisoblaydi. Ya'ni ovoz unchalik muhim emas deb o'ylashadi. Keling, bitta kichkinagina tajriba o'tkazamiz. Hozir sizga e'tiboringizga sifatsiz ovoz va sifatli tasvir havola etamiz. Ana endi bo'lsa, sifatsiz tasvir, ammo sifatli ovozni tinglayapsiz. Qarang, tasvir bilan birgalikda ovoz qanchalik muhimligini hozirgina tushunib oldingiz. Xo'p, studiyada mayli sifatli mikrofon qo'yib qo'yishingiz mumkin. Ko'chadachi nima qilasiz? Albatta sizga qanaqadir action mikrofon kerak bo'ladi. Bugun aynan shunaqa mikrofon haqida gaplashamiz. Qarshi olamiz Avermedia'dan. Live streamer Mic 133. Upakovka kichkina bo'lishiga qaramay, bu mahsulotni komplektatsiyasi juda ham boy va kelinglar, bu narsani birgalikda guvohi bo'lamiz. Bunaqa plyonkalarni ochishda ko'p narsa kerak emas. Yaxshilab harakat qilib, всё. O'zi oxirgi payt Avermedia hammani hayron qoldiryapti, ya'ni o'zining mahsulotlarini sifati bilan. Mikrofon kichkinagina va tushunishim bo'yicha yengilgina, yengilgina. Bu action device uchun juda ham muhim bo'lgan aspekt. Ya'ni bu yengil bo'lishi kerak. Og'ir bo'lsa, o'tpetda tushib ketsa, sinish ehtimoli ko'proq bo'ladi. Va komplektatsiya. Bu mikrofonni to'g'risini aytsam, komplektatsiyasi menga ko'proq yoqdi. Xo'p, ko'ryapsizmi? Bu mikrofon ko'proq ko'chada syomka qilish uchun mo'ljallangan va mana shunaqa kichkinagina filtrimiz bor. Bu filtr o'sha shamolni blokirovat qiladi. Kamera, ya'ni professional kameralarning tepasiga qo'yadigan подставка. Кстати, бу микрофонны YouTube алган адам хафа булмасын, мен машинага сал неуклюжий рома. Бу йере мана резинадан ишланган. Бу нима үчүн керек? Микрофонны орнатканымызда hiç qanaqa ortiqcha zvuklar yozib qolmasligi uchun. Ana endi bemalol mikrofon joydan qimillamaydi, qo'pol qilib aytganda, keyin mana har xil udarlarga ovozida bardoshli bo'ladi bu narsa. Bizda stoyka bor. Menimcha stream uchun qo'yib qo'yish uchun mo'ljallangan. Buni kechroq ko'ramiz. Kabellarimiz bu juda ham muhim, ayniqsa mana shu mikrofon uchun bu kabellar komplektda borligi juda ham muhim. Eng an'anaviy kabelimiz oddigina kabel. Shunchaki olasiz, orqa tarafiga ulaysiz, shunchaki olasiz, kompyuteringizni vhodiga ulaysiz. Ya'ni bu yerda 3ta kontaktli 3.5 mm'li mini jack. Hop, instruksiya. Bundan tashqari bizda kichkinagina sumkacha deymizmi, qop yo'q, bu такой клатч, между прочим. $79 turadigan mikrofonni shuncha komplektatsiyasi bor. Va bu zo'r degani. Mana o'tpetga aytaman, bu ko'proq portativniy mikrofon, ya'ni ko'chada, o'tda, butda ishlatishingiz uchun mo'ljallangan mikrofon bo'lganligi uchun. Xullas, aytmoqchimanki, mikrofonni to'liqonli ochtirib, shundoq ishlatishingiz uchun hamma narsa yetarli komplekt. Xo'p, biz albatta test qilib ko'ramiz. Kelinglar, birinchi navbatda biz streamerlar uchun mo'ljallangan rejimini qilib ko'ramiz. Bu juda ham oson. Juda ham oddiygina usulda ulanadi. Stoyk to'g'risini aytaman, bu chisto такой bomi bor deydigan variant ekan tushunishim bo'yicha. Lekin komplektni o'zida bo'lganini o'zi ham bu yaxshi. iPhone foydalanuvchilari bir narsani bilinglar. 3.5 mm'li mini jack razyomi yo'q bo'lgan iPhone'lar perexodnik olishiga to'g'ri keladi. Mana perexodnikimiz. Kelinglar ulab eshitib ko'ramiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar. E'tiboringiz markazida APG loyihasi va biz va men Javlon Asatullayev. Shunaqa borsami? Blogga. Assalomu alaykum, hurmatli. Kelinglar, endi buni noutbukka yozib ko'ramiz. Mikrofon noutbukda ham o'zini juda ham yaxshi his qilyapti. Yo, zo'r. Hech qanaqa muammo ko'rayotganim yo'q. Chotki hammasi. Endi keling, buni shamolga qarshi mana mashina filtri bilan birgalikda test qilib ko'ramiz. Hop, hozir eshitayotgan ovozingiz mana mashina mikrofonga yozilyapti. Kstati, bu mikrofon kardioidli mikrofon hisoblanadi, ya'ni mikrofonni qaysi tomonga yo'naltirsangiz, ana o'sha tomonni dovushini aniqroq yozadi atrofga nisbatan. Kelinglar, hozir mikrofonni komplektida chiqqan mana shu filtrni ham test qilib ko'ramiz. Ya'ni biz hozir bez filtr shunday yozamiz. Endi bo'lsa filtr bilan. Menimcha unaqa katta o'zgarish bo'lmaydi, chunki filtr asosan shamoldan saqlash uchun kerak bo'ladi. Aynan mana shu filtr va biz shamolni test qiladigan
Priboram ko'tarib keldi, erinmasdan siz uchun. Faqatgina bu yerdagi kelayotgan signaldan kelib chiqqan holda men bitta narsani aytib o'tmoqchimanki, buni balandligini nastroyka qilib bo'lmaydi. Mana misol uchun bu yerda tovush uravinini nastroyka qiladigan kontrollerimiz bo'lsa, bu mikrofonda yo'q. Ya'ni siz ehtiyot bo'lib yozishingiz kerak, misol uchun baland gapirib yozishingiz kerak emas. Zashkal bo'lib ketadi, ko'ryapsizlar. Aytilik shamolda taxminan mana shunaqa yozadi mikrofon. Mana hozir biz atidan shamol berib turibmiz. Mana mana qurilmamiz shamol beradi. Agar ishonmasanglar. Xullas, shamolda shunaqa. Bass filter, ya'ni filtersiz. Endi bo'lsa filter taqib yozib ko'ramiz. Ko'ramiz qanaqa natija ko'rsatadi. Men o'zimni tajribamdan kelib chiqqan holda bu narsani bilamanki, mana shu filtr shamolni ancha-muncha ushab qoladi. Eng asosiysi bu kamera action kamera bo'lganligi uchun professional kameralarga qanday ulanadi degan savol bor. Asosan mana shunday pozitsiyada qo'llaniladi va keling bunga ham yozib ko'ramiz endi. Mana ko'ryapsizlar o'zingizlar, ya'ni kamera mikrofonni ko'ryapti. Va bize yozib ko'ramiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar. E'tiboringiz markazda APG loyihasi va men Javlon Asatullayev. Yomonmas, yomonmas. Natija menimcha juda ham zo'r. Faqat shu bitta единственный o'sha problema, bu yerda to'g'ri bu yerdan pas qila olamiz, bu yerdan ham pas qila olamiz, lekin bilmadim, telefonga yozilayotganda menimcha громкостini nastroyka qila olmasiz kerak. Shuning uchun menimcha bu minus bo'lsa kerak. Agar xulosa qiladigan bo'lsa, bu mikrofon asosan kimga kerak? Mikrofonni universal mikrofon sifatida ishlatadiganlar uchun, ya'ni telefoniga ham, kamerasiga ham, stream uchun ham, hamma narsa uchun mana shu yaroqli bo'ladigan mikrofon keyin uncha qimmat bo'lmasin degan insonlar uchun mana shu mikrofon menimcha top mikrofon hisoblanadi, chunki mikrofon haqiqatan ham o'zingiz ko'rib turganingizdek universal mikrofon. Telefonga ham yozyapti, kompyuterga ham yozyapti, kamera bilan ham bemalol ishlayapti va bundan tashqari mana ko'rib turganingizdek zo'r o'zini sumkachasi bor va bu qanaqadir ma'noda qanaqadir yoqimli bariga ham xarid qilgan inson uchun. O'ylaymanki, mikrofon o'zini narxini oqlayapti. Do'stlar, biz APG'ni an'anasiga sodiq qolgan holda mana shu mahsulotni sizga sovg'a sifatida konkurs orqali taqdim etmoqchimiz va buning uchun siz bizni konkursimizda ishtirok etishingiz kerak bo'ladi. Konkursimiz shartlari bo'lsa juda ham oson. Avvalambor siz bizni YouTube kanalimizga obuna bo'lishingiz kerak, like bosishingiz kerak, bir dona bo'lsa ham kommentariy qoldirishingiz kerak. Qo'ng'iroqchani bosishingiz kerak. Bundan tashqari APG'ni Instagramdagi sahifasiga tashrif buyurib turib, mana shu video ostiga o'zingizni uchta do'stingizni belgilab turib, komment qoldirishingiz kerak. U yerda ham like, u yerda ham podpiska so'raladi. Mana shunday ishlarni amalga oshirsangiz, albatta biz random tanlash yo'li bilan sizni, ya'ni g'olibni aniqlab belgilab olamiz. Video yoqqan bo'lsa like bosing, komment yozing va obuna bo'ling. Sizlar bilan Javlon Asatullayev hamda APG loyihasi bo'ldi. Kelajakda ko'rishguncha.